Hamaga assalomu alaykum xonimlar, janoblar. Joyimizga yaxshilab o'tirib olamiz. Xudo xohlasa avtobum o'z, ya'ni studiyamizga chiqib oldik. Bu bizani studiya deyiladi. Chumoslarman, xudo xohlasa bugun sizlar bilan video nomidan o'qiganingizdek, ya'ni tozzi Opersky avtomobilni 2023 yilda sotib olsa bo'ladimi yo'qmi degan savol tug'ilayotgan bo'lsa, o'kelib bitta ko'ram. Avtomobilni ko'rganingizdek, bugun xudo xohlasa sizlar bilan, ya'ni Rustam Jumaslamov bugun O'zbekiston Respublikasida birinchi bo'lib, ya'ni o'zbek xalqini shu qora qozonni haydatgan avtomobillardan biri bo'lmoqchi orqamda turgan Nexia 1 avtomobillar to'g'risida bugun gaplashamiz va 2023 yilda xuddi shu avtomobilni sotib olsa bo'ladimi, yo'qmi degan savol tug'iladi. Kommentariyalarni o'qidingiz, mana pastda ham kommentariyalar chiqyapti. Nexia 1 ni juda ham ko'p insonlar so'rashgan edi. Xudo xohlasa, ya'ni talablarga binoan sizga ham qalandir avtomobil yoqotgan bo'lsa, yozing. Xudo xohlasa, sizning ham so'ragan avtomobilingizni okela qilib beramiz hammasini. Keyin undan keyin okela videoni boshlab bitta narsadan eslatma qilib o'tib ketamiz. Ya'ni videoning tagida agar bu savolingiz bo'lsa, bizni avtomobil tushunadigan insonlar ham bizni obunachilarimiz juda ham ko'p. Bu narsani men ko'pligi bilan gaplashib, bu narsani bilaman. Shu sababli pastda qalandir savolingiz bo'lsa, bemalol yozuvringlar. Kimdir biladigan bo'lsa, pastda bitta o'qib chiqing. Agar siz bilgan savol bo'lsa, o'sha narsani Alloh roziligi uchun u bu kim? Ya'ni o'zimizni vatandoshlar, o'zimizni o'zbek zabon insonlarga shu narsani to'g'ridan-to'g'ri, xolisona, ya'ni Alloh roziligi uchun shu narsani tushuntirib beradigan umiddaman. Chunki bizda avtobumda har doim o'zimizga o'xshagan yaxshi, pul uchun emas, faqatgina Alloh roziligi uchun ish qiladigan insonlar hammasi bizni kuzatadi. Okalar, endi esa avtomobilni bitta ko'ramiz. Yana bir boshidan ayni shu yerda turgan avtomobilga glukhovoy tonirovka urilgan avtobum oilasiga tegishli bo'lgan avtomobilga 0 dan 10 gacha bo'lgan bahoni beramiz. Okalar, ayni shu avtomobilga o'zim baho bersam 10 beraman. Biz bundan oldin Instagram sahifalarimizga bizga obuna bo'lgan insonlar hammasi biladi. Biz aytdik shu 1.8 Lacetti qidiramiz edi, lekin 1.8 Lacetti biz xohlagandek topolmadik. Shu sababli o'zimiz 2023 yilda Nexia 1 avtomobilni sotib oldik. Bu mana o'zim avtomobilim emas, ya'ni mani qadrdon, yaqin, juda ham yoshligimdan o'sgan, hozir Instagram sahifalarida, ya'ni men bilan birga videoga chiqayotgan Doston degan og'aynimniki, xuddi shu avtomobil. Doston chiqsan ham ko'ryapsan, aytasan-a, birodan. Boshidan endi obzorni bir boshdan boshlaymiz, ya'ni avtomobilni ko'rinishiga kelamiz. Ayni shu yerda turgan avtomobilni ko'rinishi, ya'ni o'ziga xos bo'lgan dizaynga ega, buni ustida dizaynerlar ishlagan. Buni ayni shu avtomobilni emas, ya'ni Opellarni bir paytda, ya'ni buni otasi Opel bo'ladi. Opel E-Kadetlarni xuddi shu avtomobillar bir paytda Mercedes-Benz tizgan va Mercedes-Benz uni Opel kompaniyasi sotgan. Opel kompaniyasi esa undan keyin Nexia 1 avtomobilni, ya'ni Devo kompaniyasiga sotgan, ya'ni chizmasini, ichida dvigatellarini ham shu sababli bu yerda Opel dvigatellar turadi, ya'ni Ekotek dvigatellar bu yerda turadi. 16 klapanli. O'sha paytning o'zida gidrokompensatorli 16 klapanli dvigatel xuddi shu yerga qo'yilgan. Bu yerda turgan dvigatelimizni hali dvigatel ochganda ham gaplashamiz, lekin eslatma uchun Cobalt Gentra Nexia 3 larda turadigan dvigatel, ya'ni innovatsion g'oya deyilmaydi. U narsa bu yerda turgan dvigatel ularga qaraganda bo'lay tako innovatsion g'oyaroq dvigatel hisoblanadi, chunki ularda жёсткий толкательный dvigatel, ya'ni Jigulilarda ishlatilgan tizim ishlaydi. Bu yerda esa gidrokompensatorli, ya'ni bu уже ya'ni klapanlarni o'zi avtomatik regulyovka qiladigan xuddi shu dvigatel bilan jihozlangan. O'sha paytning o'zida chuvonslarmi avtomobilimiz bu yerda turgan avtomobil 2006-yil, lekin undan oldin ham xuddi shunaqa dvigatellar qo'yilgan. Keyin 1.6 ga esa xuddi shu dvigatelni obyomni ko'tarib 1.6 qilib berishgan va undan keyin kompyuterlarni ozgincha darabotga qilinib, xuddi shu avtomobildan, ya'ni bu yerda 90 nechta ot kuchligini aytmayman. O'zingizlar yozasizlar, kim bilsa shu narsani, qani kim bilar ekan, ko'ramiz. Hozir Nexia 1 ning nechta ot kuchligini hali yashon esingizda bormi yo'qmi, shu narsani tekshirib ko'ramiz. 90 nechta ot kuchi xuddi shu yerda. 90 nechta duram ot kuchi, lekin 90 ligini etdim, yog'ini sizlar yozib ketasizlar, biladigan insonlar, bilmaydigan insonlar esa kommentariyga bitta kirib qaraymiz, o'shda yozilgan bo'ladi. Okay,
Bu tomon, ya'ni old tomon ko'rdik. Bu yerda misol uchun nima uchun bu avtomobil o'ziga xos deyapti? Bu misol uchun o'sha paytda chiqqan avtomobil hozirgi kunga kelib, ya'ni avtomobillarning farasi plastikdan bo'lsa, bu yerda shishali xamas, xrustalni shishali fara qo'yilgan bu yerga. Farasi, ya'ni bu Nexiki ga qaraganda buni farasi juda ham zo'r yoritadi. Ya'ni kunduzga yaqinni, kunduzga yorituvchi chiroqlari bu yerda, yo'q, kunduzga deb adashdim. Yaqinni va uzoqni yorituvchi chiroqlar xuddi shu yerda, ya'ni bitta xrustalning ichiga joylashgan va pastida esa tumankasi bor. Bizning avtomobilda esa bu yerda, ya'ni linza qo'yib qo'yilgan, pastiga lupa qo'yilgan, poворотниклари xuddi shu yerda joylashgan. Farasini ko'rdingiz, farasini o'zining chizmasi ham juda ham chiroyli bo'lgan chizma bu yerda. Avtomobil yon tomoniga kelamiz. Hozirgi, ya'ni 2023 yilni ko'zi bilan qarasangiz, avtomobil uzi, ya'ni gabarit nisbatan ancha kichkina ko'rinadi. Nima sababdan dilganda? Chunki, ya'ni yildan yilga klasslarni potrebnosti, ya'ni sal o'sishni boshlayapti. Qanaqasiga o'sishni? Ya'ni B klass avtomobillar ham sal uzunasiga ham, eniga ham sal o'sishni boshlayapti. Ya'ni Nexus 3 ni hozir buni oldiga qo'ysak, Nexus 3 buni oldida bahaybatda ko'rinadi. Lekin bu Nexus 3 ni to'g'ridan-to'g'ri raqobatchisi. Bu Nexus 3 ni otasi hisoblanadi. Bu Nexus 1 deb qo'yibdi nomi bilan. Chunki bu ya'ni dodasi ekan o'kira. Nexus 2 uni otasi bo'lsa, bu dodasi ekan. Dodasini hozir ko'ramiz. Yon tomoniga kelganimizdan keyin o'kira opertski oyna qilingan, ya'ni tonirovka, guguxovi tonirovka urilgan avtomobilga orqa tomoniga bitta kelamiz. Orqa tomoniga kelganimizdan keyin esa xuddi shu faramizdan bitta ko'ramiz. O'ziga xos bo'lgan, ya'ni shu Cheska, Mercedes-Benzlarning Cheskalarining farasiga o'xshab ketadigan dizaynda qilingan bu orqasini bitta keldik, ko'ramiz. Bu yerda ko'rganimizdan keyin, ya'ni Nexus 2 lariga o'xshab, buni misol uchun bagajniki, ya'ni bagajnikida tekis tushgan Nexus 2 lariniki ozgincha aerodinamik xususiyatni yaxshilash uchun, ya'ni kotini sal bosib turish uchun sal mana bunda tepaga chiqib turgan joyi bo'ladi. Nexus 2 lar haydaydigan insonlar buni ham yaxshi bilishadi. Bu yerda orqasi, ya'ni bu yerda tartsonni balka, bu yerda независимый подвеска emas, bu yerda tartsonni balka turibdi o'kala. Tartsonni balka nimaligi to'g'risida esa savol tug'ilayotgan bo'lsa, kommentariyada yozsangiz, xudo xohlasa tartsonni balka bilan va независимый подвесканы ham sizlarga bitta o'tirib ochib beramiz. Qaysi biri qanaqa pluslari borligini o'kala. Avtomobil ko'rinishini ko'rdik. Endi esa olamiz, bu qisqagina obzor bo'ladi. Xudo xohlasa olamiz saloniga o'tiribdi va avtomobilni bitta olib chiqib bosib ham ko'ramiz, chunki o'zimizdan avtomobil bo'yiga xohlagancha bosamiz. Chunki xohlasangiz jonni olib tishimizni garajga. Bo'ldi, bitta o'tiribdi, aylanib ko'ramiz. Okay, hozir avtomobil saloniga ham bitta o'tirib oldik. O'tirganimizdan keyin bu yerda o'sha Nexia'larni o'zini, ya'ni bu Nexus 2 ni ruli o'zi teyin olib qaraganda Nexus 2 da shunaqa rul chiqqan, lekin Nexia 1 ni oxirgi yillarda ham xuddi shunaqa rul bilan jihozlangan. Ko'pchiliklar adashadi, bu faqatgina Nexia'ni, ya'ni Nexus 2 da chiqqan deb o'ylashadi. Yo'q, Nexia 1 da ham chiqqan. Qaysi paytlarda tarpetka qismi kelgan. Tarpetka qismi kelganidan keyin bu yerda okala tarpetkasi ham juda yumshoq ishlangan, ya'ni bu yerda plastik emas, ozgincha rezinka aralash plastik qilingan. Nima sababdan hozirgi kunga kelib, ya'ni xuddi shunaqa chiqmayapti hozirgi mashinalarda deb o'ylashingiz mumkin. Ko'p biltlar Nexus 3lar yoki Nexus 2lar nima uchun naqa chiqmagan? Chunki bularimiz ekologik standartga to'g'ri kelmaydi. Bu plastiklar tezroq yonadi, chem hozirgi qo'yilayotgan plastiklarga qaraganda. Ya'ni Yevro standart bo'ladi. Yevro standartga kirish uchun xuddi shu avtomobil, ya'ni Yevropa davlatlariga eksport qilish uchun xuddi shu standartlarga kirish kerak. Kirish uchun esa, ya'ni Yevropa standartida nima bo'lsa, xuddi shunaqa qilinadi. Bu yerlarga kelamiz. Bu yerlarda ham yumshoq, ya'ni bu Lacetti'larni, ya'ni o'sha Lacetti Gentra'larnikiga ham qaraganda ancha yumshoq obshivkalar qo'yilgan, o'rtasi avtotikan, botlari yumshoq, pastlari ham yumshoq bo'ladi. Buni bu tushunmasdan bu ashim zo'r o'tirasizlar, maza qilasizlar. O'rta qismi yetib kelganiz, o'rta qismi kelganimizdan keyin o'sha Lacetti bar deyiladi. Lacetti bar qo'yilgan, lekin bu Lacetti barni originali hisoblanmaydi. Bu ya'ni yasama Lacetti bar qo'yib qo'yilgan xuddi shu yerga. O'rta qismi kelamiz. O'rta qismi kelganimizdan keyin bu Nexus 2 dan ko'ra gabarit nisbatan bu katta ham emas, kichkina ham emas, lekin ya'ni salonida va ko'rinishida, ya'ni Nexus o'zi asosan juda ham katta restayling yegan mashina hisoblanadi. Prosta bu T250 bazada qurilgan, u ham T250 bazada qurilgan. Shunisini esingizdan chiqarmang, chunki baza bir xil kelasi, faqatgina ko'rinish nisbatan restayling berilgan. Ya'ni dvigatelga ham restayling, korobkaga ham restayling, keyin undan keyin obshivka, tarpetka hammasiga restayling berilgan. Patologlarni bitta ushing. Patologni ushlagandan keyin Nexus 1 da, ya'ni Nexus 2 larda qanday bo'lsa, bunda ham xuddi shunaqa turadi. Remellarni, endi bu remellar uzi qotib ketgan, bu remellar chunki ancha bo'ldi chim taqmaganiga, chunki biz mashinani avtomobilni yaqinda sotib olganmiz. To'g'ri, bu ideal holatda emas, lekin yaxshi. Avtomobilning narxi esa xuddi shu avtomobilni biz 6000 AQSh dollariga sotib oldik. 6000 AQSh dollariga juda ham yaxshi sotib oldik, chunki hozirgi kunda avtomobillar narxi juda ham baland bo'lib ketganda bu juda ham chiroyli narx hisoblanadi. Sizeniyalar ekanmiz. Sizeniyasi Nexus 1 ni o'zini rad o'sizeniyasi juda ham, ya'ni Cobalt haydagan inson bo'lib, Cobalt Nexus Gentra'larni haydagan inson bo'lib hozirgi paytga kelib, men bu mashinaga o'tirsam juda ham cho'kib ketaman. Ya'ni past bo'lib o'tiraman. Chunki past bo'lib, lekin obzornis, ya'ni yo'l ko'rinishi juda ham yaxshi. 100% tonirovka, круговой bo'lsa ham,
ki mana stoykalar kichkina bo'lgani uchun avtomobil ko'rinish nisbatan juda ham zo'r. Bu mashinada chunmasdan Opel'ski mashinalar nima zo'r o'kalamni olamdi-da. Hamdaqa narsa olib yurishadi chunmasdan mana taku patilan tashab qo'yishadi-ku chunmasdan u kim patani tashlasa bu bolalar ana bu bunaqa mashinada yuradigan bolalar tonirovkani urib olishadi chunmasdan Nexa bir yuradigan mashinalar Opel'ski qolishadi. Hamdaqa olishadi, короче, mazza qilib yurishadi bo'ldi. Qaytarib qo'yib qo'ydik uni. Bo'ldi, qaytarib qo'yib qo'ydik o'kalar chunmasdan hech kim yetmaydi bu bunaqa narsa borligi. Bitta ko'ramiz endi deflektorlari. Deflektorlari ham o'ziga xos bo'lgan deflektor, u Nexa 2 larningkiga salpal o'xshab ketadi. Deflektorlari uncha restyling yemagan. Bu yerda boshqa narsa gaplashadigan gapini o'zi ham yo'q. Faqatgina bu yerda, ya'ni nimasi? Ya'ni tablosi. Menga misol uchun xuddi shu avtomobil tablosi Nexa 2 qilmasdan o'zinikini qoldirishgani juda ham chiroyli. O'ziniki ham, chunki dizayn nisbatan va avtomobilni o'sha ham eskicha mana bu shotchikli aylanadigan kilometrajlari ham hozirgi paytga kelib noodatiy holatda. Uji lekin meni ko'zim to'g'risini aytsam o'rganmagan edi. Nima xos ko'rdim. Menga yoqdi. Endi kimga qanaqa? Menga yoqib turibdi xuddi shu tablolari ham. Tabloni ham bitta o'chiramiz. Orqasiga o'tirishni foydasi yo'q deb o'ylayman, chunki bilamiz Nexa 1, Nexa 2 larning orqasi joyi kam bo'ladi. Bu avtomobillarning minus tomonlarini esa oxirida videoning oxirida oxirigacha ko'rsangiz aytib ketaman. Minus qanaqaligini bu avtomobilni. Nu ko'rinish nisbatan 2023 saloni ham va tashqari ko'rinish ham 2023 yilga juda ham mos keladi. Chunki bizni hozir yangi chiqayotgan avtomobillar ja bularga qaraganda sakrab o'tib ketgan joyi yo'q. Ya'ni misol uchun o'rtasida juda ham katta zazor bo'lmagan, azgincha bularga qaraganda yaxshiroq chiqqan, lekin bularni ham yaxshilik tomoni bu avtomobillar chiqqan paytda u paytda marketologlar ishlamagan, ya'ni injenerlar bu avtomobilni ishlab chiqargan hisoblanadi. Bu avtomobillar menimcha Nexa 3 lar o'lib ketgandan keyin, Cobalt o'lib ketgandan keyin mana bu avtomobillar yursa kerak deb o'ylayman. Avtomobilni ko'rdik, tsela momentda karmashkalarini ham men to'g'risini aytsam juda ham zo'r esladim, chunki bu karmashkalari menga juda ham eski tushadigan narsa. Bu karmashkalari momentda rezinkalari bo'lardi oldi. Nexa 2 bo'lgan paytda shunaqa og'onlarim men Nexa 1, Nexa 2 narsa rezinka momentda turadigan rezinkasini o'g'irlardim. Xuddi shu tarpetkalarni mana momentda narsa qo'yadigan joylar bor, shotlarda ham rezinkalar bor, shotda rezinkalarni ham o'g'irlardim. To'g'risini tan olib aytaman. Doston san Nexa 2 ni o'g'irlaganman o'rta bittasini. Momentda ham o'kalar, momentda karmashkasi bor. Mana karmashkasi bu yerda ham ko'rasizlar, bu yerda ham karmashkasi. Bu karmashkasida ham narsa bo'ladi. Ya'ni rezinka qo'yib, ichkariga narsa tiqib qo'ysanglar bo'ladi. Ya'ni boy olib ko'rsatgandagi xuddi o'shunaqa narsalar qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Avtomobil salonini ko'rdik. Endi olamiz, xudo xohlasa hozir shu avtomobilni bitta harakatga keltirib haydab ketamiz. Avtomobilni zavod qilib harakatga ham keltirib oldik. Hozir sekin katta yo'lga qo'shilib olamiz. Mashinalar kamayishini kutib, sekin bosib chiqamiz. Sekin avtomobilni harakatga ham keltirib olib, sekin yurib ketyapmiz. O'kalar, to'g'risini aytsa, mashina, Nexa 1 mashinasi. Bu absolyutno standart, ya'ni stokovoy holatidagi bo'lgan avtomobil, chunki bu yerda power collector, даже прошивка ham qilinmagan, chunki avtomobil endi xarid qilingan. Xarid qilinganiga xudo xohlasa bir hafta hali bo'lmadi. Hozir точно esimda yo'q, lekin bir hafta deylik, bir haftadan beri hozir mana avtobum oilasiga tegishli bo'lgan, ya'ni avtobumda men bilan birga nima bo'ladi, shu ish olib boradigan inson, ya'ni Dostonning og'aynimiz, xuddi shu avtomobilni sotib olgan. Men boshida aytdim, oma aytsam, o'rta topib olaman dedi. Mana lekin niyat xolis ekan, qidirdi. Juda ham yaxshi holatdagi bo'lgan avtomobil topdi. Narxi ham arzon, 6000 dollarga. Mana bunday qarab turganda, hozirgi kunda Matiz 5000 ga berayotganda, bu 6000 ga juda ham zo'r avtomobil hisoblanadi. Avtomobil yana bir bor aytamiz, bu 2006-yil ishlab chiqargan avtomobillar, rangi esa delfin rangi hisoblanadi bu. Rangi ham juda ham zo'r, o'zi oq, qora bamperli qidirib otadi. Nu unaqasi chiqmadi, bu ham zo'r rang ekan. Bu mashinani tonirovkani urib olishadi, garchi chunmasdan ham naqa tonirovkani urishadi. Ash spokoyno mana bitta kelib mana shunaqa o'tirib olishadi-da, короче. Bu kim ko'p gapiradi, nima dur qiladi? Buni bosib yurmaydi, chunmasdan o'kalar ham yetdan bundan olamiz, hozir ham yetdan narsamiz bor. Mana bundoq qilamiz-da, deb bosib o'tiriladigan mashina shundan olinadi, mana shu. Короче, deydi bo'ldi. Chunmasdan bo'ldi, bosilmaydi bu yerda. Masalan bu mashinada anu Opel'ski qo'yib olishadi, mana shu Opel'ski qo'ygan spokoyni haydab ketiladi. Nu avtomobilni hozir men sizlarga to'liq tushuntirib o'taman. Bu avtomobilda turgan dvigatel, bu 5 atmosferani bosimchiligi 16 ta krapli dvigatel bilan jihozlangan 5 ta pog'onalik mexanik korobka, ya'ni mexanik o'sha korobka uzatmasi, oddiy qo'l uzatmamiz bo'ladi. Shunaqa sipleniyasi bor. Obzorni juda ham yaxshi. Hozir kunga kelib, misol uchun 2023 yilda shu narsani sotib olsa bo'ladimi, yo'qmi deb savol tug'ilayotgan bo'lsa, sotib olsa bo'ladi. Buni Nexa ning minus tomonlariga kelsak, minusi
2023 yılını kozu bilan qaraganingiz 2023 yılını yani mani bo'yimdagi sizni ham bo'yingiz uzun bo'lsa Dostonning bo'yi uzun emas menikidan pastroq shu sababli bemalol haydab yursa bo'ladi. Menikidagi bo'yi uzun insonning orqasiga bu yerda orqada hech kim joy bo'lmaydi. Orqaga joy hech kim o'tkiza olmaysiz. Ya'ni oila davrasida sizni bo'yingiz uzun bo'lsa oila davrasida hayda olmaysiz. Kira qilishga to'g'ri keladigan bo'lsa kira qilishga ham bu avtomobil hozir paytda to'g'ri kelmaydi. Chunki buni benzin rasxodi g'izeta 10 ta 11 ta rasxod qiladi bu mashinamizda 80 benzinda. Chunki u paytda hech qanaqa ekologik standart va shunga o'xshagan narsalar bo'lmagan, u narsalar olib tashlangan. Bu yerda daj katalizator yo'q, men tushunmasam. No, lekin bu yerda radno kollektor turibdi. Bu yerda hattoki power kollektor qo'yilmagan. Boy aytgandagi proshivka ham qilinmagan. Bu hozir mana yurishini ko'ryapsizlar, avtomobil yurishi yaxshi o'keladi. Ideal holatda desa aldagan bo'lamiz, chunki xadavoyda ozgincha ishi bor. Xadavoy ozgincha qovurish kerak. No, tsalom, mashina yaxshi, yurishi zo'r. Menga yoqdi. Men to'g'risini aytsam, shu kungacha haydamadim. Nima sabab? Chunki, ya'ni obzor qilgan paytdan bari boshqacha ashushini bo'ladi deb haydamagan edim. Bu hozir haydayapman, menga yoqyapti o'kala. Mana mashina haydab ketyapti. Bu bosishga to'g'ri keladigan bo'lsa, bu avtomobillar bossangiz bo'ladi, lekin stok holatidagi avtomobillar bosib turib bari hech narsa olib bo'lmaydi. Masalan, bu standartli avtomobil. Agar xuddi shu avtomobilni olib turib, pavuk qo'yib turib, MD tuning qilib, bitta yaxshi bir rashkan uriladi, qarochi masalan bo'ldi. Nakazat qilinadi. Nakazat qilinadi bo'ldi. Ano Cobalt, Nexus, ke uni Gentra deb olib, u kimlar tashlasa, qarash nakazat qilishadi. Mana Nexus 2, Nexus 1 deb olib, qarochi bitta pavuk, bitta prashivka, bitta endi tuning qarash bo'ldi, nakazat qilinadi deb bo'ldi. Tekinga ham cho'zib tashlashadi. Chunki masalan, mashinani ko'rsatsan, taku operski, boshqa lishni narsa bu yo'g'i kerak emas. Chunki masalan, rul, pul, bir balonlar narsalar kerak emas. Shuni oddiy o'zin standart, klassik holatida, klassik kiyimlar kiyib olib, taku ichiga chumoslarni bittada pistoletni qo'yib qo'yasizlar bo'ldi, yuraverasizlar, maza qilib, mana bittani bosib ko'ramiz, mana ketdi. Oldimizda avtomobil turibdi, shu sababli oxirigacha bosa olmadik. Sekin-sekinlashamiz. Nu xuddi shu avtomobil yurishi, misol uchun sizga qanaqa mana hozir siz kommentariyada yozing, sizga Nexia 1 o'zi yoqadimi, yo'qmi? Mani o'zimga kelib etganda menga Nexia 1 yoqadi o'kala. Nexia 1 menga juda ham yoqadi. Chunki bu Nexia 1 avtomobili men to'g'risini qilib aytaman. Bunaqa avtomobil menga orzu bo'lgan, haligacha orzu. Men misol uchun mana shu o'zimda bo'lib turib, o'zim haydab yurishim bu mashina menga orzu bo'lgan. Tushunasizmi? Menda Nexia 2 bo'lgan, lekin men Nexia 1 stalnoy, mana shu oq ranglarini oldin ko'rardim. Nexia 1larni bari boshqacha. Mana bu mashinani Nexia 2 ga qaraganda plus tomon. O'kala, farasi vapshim zo'rdi. Farasini bitta ko'rsatgan, yoritishini mana LED lampalar qo'yib qo'ygan. LED lampalarda qo'yilganda mana shu Cobalt'lardan yomon yoritmayapti. O'kala, men mazax haydab ketaman. Ya'ni komfortni menga bo'yapti, yoritishi juda ham yaxshi. Nexia 2larniki esa ancha sus. Buni Nexia 2 ga qaraganda minus tomonlarini aytadigan bo'lsak, Nexia 2 ga qaraganda bu Nexia 2 dagi tortmaydi bu avtomobil. Chunki Nexia 2 ni, ya'ni dvigateli bunga qaraganda ancha oborotist hisoblanadi, ya'ni tezroq oborot yig'adigan dvigatel hisoblanadi. Faqatgina bir kubaga katta bo'lsa ham dvigatel bir dvigatelda, ya'ni Nexia 2da gaz raspredeleniye degan narsasi, ya'ni misol uchun o'sha prashivkalari sal yaxshiroq turadi. Nexia 2ning kompyuterlari sal bunga qaraganda aqlliroq. Va Nexia 2ni bunga qaraganda, o'z Nexia 2ni tormoz yomon deyiladi, lekin Nexia 2ni bunga qaraganda tormoz yaxshiroq. Bu Nexia 2dan ham buni tormoz yomon. O'kala, bu vobshe tormoz olmaydigan mashinalar hisobga kiradi. Bu Nexia 1, Nexia 2lar u vobshe tormoz olmaydigan mashinalar hisobga kiradi. Chunki bularning tarmozlash sistemasi o'sha paytda dvigateliga sal-pal to'g'ri kelmaydigan qo'yilgan. Chunki bu yerda bundan oldin sons tramblor dvigatel turgan, ya'ni brutor atmosferani bosim ishlaydigan sons dvigatel turgan, ya'ni gaz raspredelni solo degan, ya'ni o'sha bitta raspredelli dvigatel turgan. Undan keyin tarmozlash sistemamga uncha ko'p ishlov bermasdan turib, sarazi bularga sons motor tiqib qo'yilgan. Chunki masalan, mana sal qadir bir joydan o'tdik, boy aytgandagi xadavoyda ozgincha ishi bor o'kala. I ana yerda zan o'yinchoqni taqirtiqur qo'yapti o'kala. Chunki masalan, shunga o'kala, nu tak chotka bo'ladi. Mana hozir mahallani ichiga kirib ko'ribdi, mahalla davrasida haydab ko'ramiz. O'kala, mahallani lijachilardan bitta o'tib ko'ramiz, qanaqa bo'lar ekan. Mana mahallalarning ichiga ham kirib oldik, to'g'risini qilib aytganda, ana salpal o'zimizdan qadir-budur yo'llarimizga keldi. O'zimizdan o'zbekcha mahallalar, qarochi tushunasizlarmi? Shu mahallalarda ana farasini yana bitta ko'ringlar, o'kala, farasi ham zo'r. Hamdoqlar, to'g'rimiz bosib. Nu o'kala, yaxshi, lekin o'kala, vashim chotka. Chotka mashina zo'r. Yumshoq. Nexia 3 ga qaraganda Nexia 2, Nexia 1 ancha yumshoq hisoblanadi. To'g'ri, Cobalt epikiga o'xshagan, misol uchun, jam unaqa suzib yuradigan mashina emas u, lekin bu avtomobil u narsa
Nu lekin bu avtomobillar u narsa uchun qilinmagan. Bu avtomobillar Cobalt'larga, Nexus 3'lerga qaraganda plus tomoni buni aerodinamik xususiyatga ega bo'lgan avtomobil. Ya'ni bu avtomobil chizilganda o'sha paytda aerodinamikasi Hot Sarpal Devo kompaniyasi o'ylagan. Ya'ni bu chizmani sotib olishgan, o'sha Opel chizgan chizmani sotib olingandan keyin bu shamol kesish protsenti juda ham yaxshi bu avtomobilda. Bunda ham Nexus 2'da ham juda ham yaxshi shamol kesish protsenti. Va avtomobil katta bo'lmaganidan keyin hozirgi kunga kelib, misol uchun o'sha bolni olishyapti, mana shu Nexus 1 kilan olishyapti, pauk qo'yishyapti, aytaman u MD tuning qilishyapti, i bitta prashivka qilishyapti, bolalar nakazat qilishyapti, bo'ldi, nakazat qilishyapti. Mana shu Cobalt'larda men o'zim boya mana bitta mashina, mana Ulug'bek operator o'tiribdi. Bitta Nexus 1 dan shunaqa qolib ketdim, tushunasizlar, mana shu Nexus 1 bitta Nexus 1, Nexus 3. Ha, 10 nomerli 189 Nexus 1 oq Nexus 1 qora bamferli mashinadan qolib ketdim, tan olaman. Chunki bu narsa har doim tan olish kerak. Men 5 ketdim. Mashinalar juda ham zo'r tortar ekan. Unda Nexus 1 mendan o'tdi, faqatgina Nexus 3 o'tolmadi. Nexus 3 ham oxirida keldi. Qarochi, chuvaslam o'keldi. Men Cobalt'imniki bo'lib keldim. Lekin xuddi shunaqa Nexus 1 ga men boya yutqizdim, chuvaslam. Ya'ni bu degan endi men turib, anu nima uchun 0-100 o'lcha boshqa narsa. Shu shahar ichida bosib qolasiz-ku, xuddi shunaqa bosib qolganda bu mashinasi yutqizib qo'ydim. Tan olish kerak. Xuddi shunaqa. Agar misol uchun mana shu mashinaga ham zavodsiy prashivkada turgan bo'lsa ham, menimcha hozir meni Cobalt bilan tashlashib qo'ysa, meni Cobalt'im olib qo'ysa kerak deb o'ylayman o'kalar. Men shunaqa fikrdaman. Ya'ni misol uchun men bilmayman, bosishtirib ko'rmaganman. Bosishtirib ko'rish niyatim ham yo'q. Prosta ya'ni o'zimnikini ham haydab yurgan holatda, buni ham haydab yurgan holatda shuni ichim mumkin mashinasi, lekin standart holatda ham yaxshi tortyapti mashina. O'kalar, 2023 yilda xuddi shunaqa avtomobil sotib olsa bo'ladimi, yo'qmi degan savol tug'ilayotgan bo'lsa, sotib olsa bo'ladi o'kalar. Xudo xohlasa inshaalloh xuddi shunaqa avtomobil sotib olsangiz, siz ham mazza qilib, ya'ni shu svetoforda turganingizdan u hamma patokka o'xshamasdan alohida bitta ajralib turadigan bola bo'lasiz, tushunasizmi? Ya'ni sizni mashinangiz juda kam noyob va bunaqa holatdagi Nexus 1 avtomobillar hozirgi paytda sanoqli qolgan O'zbekiston Respublikasida. Sanoqli deganda top 100 taligi bo'lsa, top 100 taligi kiradigan mashinaning ichida o'tirib keta olmaydi hozirgi paytga kelib. To'g'ri? Standart holatda. O'kilar, video yoqqansa like bosamiz, yoqmaganda dislike bosamiz. Yana xuddi shunaqa kommentariya qoldirsangiz, kengroq sizlarni ham kommentariyalar shunaqa videoning tagida chiqadi. Xudo xolasa videoning tagida kommentariyalarni qoldiringlar, u bu savolingiz bo'lsa, savolingizni ham qoldiringlar, u bukin biladigan insonlar bo'lsa, Alloh roziligi uchun ko'p sizlarga javob berib qo'yadi. Mushuki, sog' bo'ling, do'stlar, sizlarga rahmat.